O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlab 14-Toshkent xalqaro kinofestivali oldidan milliy kinofilmlar oyligi doirasida yangi va eng yangi kinoloyihalar taqdimoti. Siz amakiz uyda o'g'irlik qilganda gumonlanasiz. Onayını plaza müşteri müşteri bulardı. Hayır, talep bir tane virüsü biz gerek. Koş, koş. Ali John ukemini tebrikleyin. Kötü halinize hayvanımı bul ki. Dedemmez, kaynatam. O siz Zaporojda yürgeniz yakşıydı. Inson o'z kasbini yaxshi ko'rsa, unda charchamaydi. Balki hayotining mazmuniga aylanib qolgani uchun faqatgina zavqlanadi. Kasbi orqali obro'-e'tiborga erishadi. O'zbekiston kinematografiya agentligi buyurtmasiga binoan suratga olingan Puling bo'lsa badiiy filmi ana shunday kasbiga umrini baxshida qilgan olim haqida hikoya qiladi. Filmda rejissyor yengil hajviya orqali qahramonlardagi o'zgarishlarni dinamik tarzda tasvirlab beradi. Garchi filmda komedik lavhalar ko'p bo'lsa-da, uning janri sof komediya emas, balki tragikomediya deyish mumkin. Film qahramoni Alijon umrini pilla tolasiga baxshida qilgan olimlardan. Uning urinishlari necha yildirki samarasiz bo'lsa-da, shunga qaramay u sevgan kasbidan voz kecha olmaydi. Yashash tarzi esa yaxshi emas. Ro'zg'orni amal taqal qilib tebratadi. Lekin vaqt o'tib, 1 kilo go'shtga pul topolmayotgan olim qisqa vaqt ichida ixtirosi tufayli badavlat insonga aylanadi. Film qahramoni nafaqat ilm-fanda kashfiyot qildi, balki shu bahona atrofdagilarni ham nechog'lik ma'naviyatsiz ekanliklarini guvohi bo'ldi. Hamisha uni tahqirlab, ustidan mazax qiladigan qo'ni-qo'shnilari, qadrlamaydigan oila a'zolari, hamkasblarining munosabatlari keskin o'zgardi. Inson bir ko'rimsiz bo'lsa, inson bir kambag'al bo'lsa, inson o'rtacha bo'lsa, odamlar qanaqadir bir farq bo'ladi u insonlarga, u oilaga. Mani nazarimda bo'rtirib, majburlab insonlarga mana ko'rlaring deb bir narsalarni reklama qilingan emas deb o'ylayman. Rejissyor Ilhom Muhammad Ibrohimov boshchiligida suratga olingan ushbu badiiy filmda jamiyatimizda insonlarning moddiy holatiga qarab muomala qiladigan ayrim odamlarning xarakterlari ochib berilgan. Filmda bosh rollarni mahoratli aktyorlar Tolib Mo'minov hamda Lola Eltoyeva ijro etishdi. Bundan tashqari, film davomida Matyoqub Matjonov, Aleksandr Bekjonov kabi aktyorlarimizni ko'rish mumkin. Bosh rol qahramoni ssenariyni o'qiganimda ma'lum edi, to'g'risini aytaman. Tolib Mo'minovligi ma'lum edi menda. Boya aytib o'tganimdek, 2018-yilda bu badiiy kengashga havola qilingan bo'lsa, o'sha yili ishga tushirilishi rejalashtirilganda, o'shanda ham ijodkorlar boshqa bo'lgan. Shu ijodkorlar ham Tolib Mo'minov deyishgan edi. Men kelganimdan keyin ham ssenariyni qo'limga olganimda, ha, haqiqatan Tolib Mo'minov. Lekin atrofdagi rollarda juda qiyinchiliklarga duch keldik. Hatto shunaqa bo'ldiki, momo rolini biz bir aktyor uchun uni otaga o'zgartirishga majbur bo'ldik. Gohida shunaqa qilishga majbur bo'lar ekansiz, chunki eng katta yuk katta nimani aktyorlar bajaradi. Agar aktyorlar bo'lmasa tomoshabin kimni ko'radi? Shuning uchun biz aktyorlarga juda jiddiy yondashishimiz kerak, jiddiy qarashimiz kerak. Hozirgi zamondagi o'sha asosiy muammolar bizni ko'zimizga ko'rinmaydi, bu haqda gapirilmaydi, lekin bu har birimizning ichimizdagi bor muammo. Filmni tomosha qilar ekansiz, bugungi jamiyatimizdagi odamlar va har kungi kundalik hayotimizda kuzatiladigan holatlar mohirona aks ettirilgan. Unda eng muhimi hajviya orqali achchiq haqiqatni anglash mumkin. Men ipak tolasini kashf qildim desam,
qaytadan o'zim uchun atrofimdagi odamlarni ham kashf qilibman. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlab 14-chi Toshkent xalqaro kinofestivali oldidan milliy kinofilmlar oyligi doirasida yangi va eng yangi kinoloyihalar taqdimoti. Siz amakingiz uyda o'g'irlik qilganda gumon qilinasiz. Bandelik, onan da verdi pat. Kız kızını bana nokta gördüğün hiç görmezsin. Sevmedik. Sen 510'un içi, vertolatörü tüsür olacaksın.